Assalomu alaykum. Grandeur HG 300 avtomobilimiz 2014-yil 178 ming kilometr yurgan. Yoqilg'i benzin. HG qidirib yurgan akalarimizga video tashlab qo'ysanglar. 6 200 000 won, 4300 dollar to'g'ri keladi. Orqa sidinasi isitadi, multimedia boshqargan funksiyasi bor. Sidina salon o'ta keng, orqasi bilasizlar. Eshik бесключевой доступ. Электронный sidina pamyatlari bor. Sport, eko rejim, normal, oddiy rejimlari bor. Sidinalar sovutadi, isitadi. Monitor bor, Hi-Pace bor, Black Box yo'q ekan. Panorama tom, hamma yaxshi ko'rgan. HG qidirib yurgan akalarimizga video tashlab qo'ysanglar. Mashinani atrofida, eshigida, krilolarda kraska tegan joyi, almashgan joyi bor. Bunaqa strashniy avariyasi yo'q, ballonlari ham yaxshi holatda. HG qidirib yurgan akalarimizga tashlab qo'yamiz. 6 200 000, 4300 dollar.